Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan ko'rib o'tadigan fanimiz raqamli biznes transformatsiyasi va bugungi mavzumiz raqamli iqtisodiyot asoslari tushunchasiga bag'ishlanadi. Ushbu mavzuda ko'rib o'tadigan quyidagi masalalarimizni aytib o'tmoqchiman. Birinchisi post-industrial iqtisodiyotdagi yangi hodisalar, raqamli iqtisodiyotning mohiyati va xususiyatlari va raqamli iqtisodiyot platformalarining tuzilishiga bag'ishlanadi. Albatta ushbu fan doirasida ko'rib o'tadigan muhim bir adabiyotga to'xtalib o'tmoqchiman. Raqamli biznes transformatsiyasi, raqamli biznes modellari asosan raqamli iqtisodiyot doirasida ko'riladigan masalalar bo'lganligi sababli eng asosiy adabiyot sifatida ushbu adabiyotni tavsiya qilamiz. Bu raqamli iqtisodiyot nomi bilan 2023-yilda chop etilgan Begalov Abdullayev muallifligida demak 364 sahifadan iborat darslik sifatida tavsiya etilgan barcha ta'lim muassasalari, barcha ta'lim yo'nalishlari uchun yagona darslik sifatida ko'riladigan eng muhim manba sifatida qaraladi. Ma'ruzamizni aynan mana shu sohada qabul qilingan eng muhim qonunlar, me'yoriy hujjatlar bilan boshlamoqchimiz. Ushbu slaydda sizlarga ko'rsatilayotgan O'zbekiston Respublikasi qonunlari bilan tanishtirmoqchiman. Dastavval 92-yilda qabul qilingan aloqa to'g'risidagi qonun, keyin telekommunikatsiyalar to'g'risida, axborotlashtirish to'g'risida, elektron raqamli imzo to'g'risida, elektron hujjat aylanishi to'g'risida, elektron tijorat to'g'risida, elektron to'lovlar to'g'risida va aynan mana shu qonunga e'tibor berishlarini so'rardim. 2005-yilda qabul qilingan ushbu qonun 2019-yilda ma'lum bir o'sha islohotlar sababli to'liq nomi o'zgarib, to'lovlar va to'lov tizimlari to'g'risida qonun sifatida demak qabul qilindi. Bundan tashqari davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyatining ochiqligi to'g'risida, elektron hukumat to'g'risida va eng so'nggi qabul qilingan qonun sifatida aytishimiz mumkin 22-yilda 15-aprelda qabul qilingan kiber xavfsizlik to'g'risida qonunni aynan ushbu me'yoriy hujjatlar biz ko'rib o'tadigan masalalar doirasidagi eng muhim me'yoriy huquqiy asoslar hisoblanadi. Yana aytish joizki 2024-yil dekabr oyida ham aynan mana yuqorida ikkinchi raqamda ko'rsatilgan telekommunikatsiyalar to'g'risidagi qonun yangi tahrirda qabul qilindi. Va bu qonunlarni agar ko'rayotgan bo'lsak, ba'zilarida sanalar 2 ta 3 ta sana ko'rsatilgan. Bu aynan shu qonunlarda o'zgartirishlar kiritilganligini demak anglatadi. Ba'zi qonunlar qabul qilinganligicha hozircha o'zini kuchida va ba'zilari ma'lum bir davrlarda demak o'zgartirilgan va tahrirlanganligini anglatadi. Endi asosiy masalaga o'tamiz. Demak, raqamli iqtisodiyotga alohida to'xtalib o'tish maqsadga muvofiq. Demak, raqamli iqtisodiyot albatta iqtisodiy faoliyat. Bunda raqamli texnologiyalar yordamida ishlab chiqarilgan tovarlar va xizmatlarni tarqatish, almashish va iste'mol qilish haqidagi raqamli shakldagi ma'lumotlarni asosiy omili demak hisoblanadi. Aynan bu slaydda ko'rishimiz mumkin an'anaviy iqtisodiyot va raqamli iqtisodiyotning bir-biridan farqli jihatlarini. An'anaviy iqtisodiyot asosan jismoniy artefaktlarga, ya'ni mashinalar, uskunalar, ko'priklar va shu kabi tizimlarga tayanadigan bo'lsa, raqamli iqtisodiyot bu raqamli artefaktlarga, ya'ni dasturlar, algoritmlar va shu kabi tizimlarga asoslangan bir iqtisodiyot nazarda tutiladi. Boshqacha talqin qiladigan bo'lsak, raqamli iqtisodiyot bu xo'jalik yuritishning bir zamonaviy shakli hisoblanadi va unda ishlab chiqarish va boshqarishning asosiy faktori sifatida raqamli ko'rinishda katta ma'lumotlar majmui va ularni qayta ishlash jarayoni xizmat qiladi. Olingan natijalarni amaliyotga ishlatish esa an'anaviy xo'jalik yuritish shaklida nisbatan ancha demak katta samaradorlikka erishishga imkon beradi. Misol sifatida aytish mumkin, turli xildagi avtomatik ishlab chiqarish jarayonlarini, 3D texnologiyalarni, bulut texnologiyalarini, masofaviy tibbiyot yoki shu kabi boshqa xizmat ko'rsatish tizimlarini aqlli texnologiyalar yordamida mahsulotlarni ishlab chiqarish, ularni yetkazib berish, turli xildagi tovarlarni saqlash, ularni sotish jarayonlarini ham keltirib o'tish maqsadga muvofiq. Ushbu tizimni aynan institutsional tarkibga to'xtaladigan bo'lsak, institutsional ishtirokchilar, demak davlat fuqarolari, davlat jamiyat a'zolari, tadqiqot va loyiha ishlanmalari, biznes inkubatorlar, texnoparklar, venture fondlarini, shu qator oliy ta'lim muassasalari, iqtisodiyotning turli sohalardagi faoliyat ko'rsatadigan korxona tashkilotlarini misol keltirish mumkin.
Aynan raqamli iqtisodiyotning obyektlariga to'xtaladigan bo'lsak, bu institutsional tashkilotlarning faoliyatini tartibga soluvchi ijtimoiy, huquqiy, siyosiy munosabatlar va normalar tashkil etadi. Bundan tashqari raqamli texnologiyalar va aynan shu asosda ishlab chiqilgan tovar va xizmatlarni ham misol keltirishimiz mumkin. Raqamli iqtisodiyotni tartibga soluvchi mexanizmlar esa bu siyosiy institutlar, ilmiy institutlar hamda ijtimoiy muassasalar demak kiradi. Bugungi kunda iqtisodiyotni turli xil shakllarda talqinni uchratishimiz mumkin adabiyotlarda. Misol uchun axborot iqtisodiyoti, bilimlar iqtisodiyoti, kreativ iqtisodiyot, internet iqtisodiyoti, tarmoq iqtisodiyoti, elektron iqtisodiyot va yangi iqtisodiyot sifatida agar qaraladigan bo'lsa, bularni umumlashtirgan mujassam holatdagi ko'rinishini biz raqamli iqtisodiyot deb aytamiz. Va uni 3 ta asosiy tarkibiy qismdan iborat ekanligi juda ko'p manbalarda ko'rsatiladi. Masalan, birinchi tarkibiy qismi infratuzilma, elektron biznes operatsiyalar va elektron tijoratni o'z ichiga oladi. Raqamli iqtisodiyotni tarkibini doira shaklida agar tasvirlaydigan bo'lsak, keng, tor va asosiy bir fundamental qarashlarni ushbu slaydda demak yechimini ko'rsak bo'ladi. Ya'ni raqamli iqtisodiyot IT hamda axborot kommunikatsiya texnologiyalari sektorining asosi sifatida kompyuter ta'minoti, dasturiy ta'minot, IT konsalting xizmatlari yoki axborot va telekommunikatsiya tizimlarining xizmatlarini ko'rishimiz mumkin. Tor doirada qaraydigan bo'lsak, raqamli iqtisodiyot bu raqamli xizmatlar va raqamli platformalarni o'z ichiga oladi va kengroq masshtabda ushbu termin elektron biznes, elektron tijorat, sanoat 4.0 yoki aqlli ishlab chiqarish, aqlli qishloq xo'jaligi yoki algoritmik iqtisodiyotlarni o'z ichiga oladigan bir tizim sifatida qaraladi. Bundan tashqari raqamli iqtisodiyotda undan ortiq texnologiyalar mavjud bo'lib, biz mavzularimiz davomida ba'zilarga batafsil to'xtalib ketamiz. Bular blockchain texnologiyalari, big data, neyrotexnologiyalar, 3D, ya'ni qo'shimcha texnologiyalar sifatida keng talqin etiladi. Buyumlar interneti, sun'iy intellekt hamda bulutli texnologiyalar hisoblanadi. Ushbu slaydda ko'rishimiz mumkin. Aynan mana shu raqamli biznes yoki transformatsiya, raqamli iqtisodiyotni muhim bir dasturul amal qilib olgan mintaqalar o'zlarini rivojlanishida bugungi kunda juda jadallik bilan ketayotganini ko'rishimiz mumkin. Ushbu slaydimizga agar e'tibor qiladigan bo'lsak, dunyodagi eng yuqori qiymatga ega bo'lgan raqamli platformalarning geografik joylashuvi aks ettirilgan. Bu yerda qit'alar nuqtai nazaridan qarasak, juda katta ulush Shimoliy Amerika qit'asi hamda Osiyo mamlakatlariga to'g'ri keladi va ba'zi bir kompaniyalarning o'zi hattoki birgina shu davlatni, butun bir mintaqani asosiy bir potensialni ko'rsatadigan bir platforma sifatida ko'rishimiz mumkin. Misol uchun bizga tanish bo'lgan Apple kompaniyasi, IT kompaniyalari sifatida Microsoft, Amazon, Facebook, Alphabet kompaniyalari Shimoliy Amerika qit'asi eng yetakchi bir kompaniyalar, platformalar sifatida qaraladigan bo'lsa, Osiyo mintaqasida Tencent, Alibaba guruhiga tegishli kompaniyalar, Samsung va shu kabi boshqa kompaniyalar misol keltirsak bo'ladi. Yevropa qit'asida bizga tanish bo'lgan aynan mana shu ishlab chiqarish jarayonlarini rejalashtirish, optimallashtirishga juda katta yechimlar beradigan SAP kompaniyasini misol keltirishimiz mumkin. Demak, bu kompaniyalar ma'lum bir ma'noda o'zlarini o'sha mintaqalarida juda katta yuqori qiymatga ega bo'lgan raqamli platformalar sifatida qayd etiladi. Bundan tashqari bugungi kunda raqamli iqtisodiyotda 5 ta muhim vazifalarga to'xtalib o'tish joiz. Birinchidan, tadbirkorlik subyektlari uchun barqaror raqamli ekotizimni shakllantirish, iqtisodiyotning ustuvor tarmoqlarida raqamli jarayonlarni joriy etishni rag'batlantirish, normativ huquqiy hujjatlarni ishlab chiqish, tavakkalchilikni boshqarish va jarayonlarni raqamli transformatsiyasi orqali davlat boshqaruv samaradorligini oshirishga qaratiladi. Endi turli mamlakatlar strategiyasini o'rganib chiqish maqsadiga muvofiq, sababi albatta mamlakatda biror bir tizimni joriy qilish, xorij tajribasini tahlil qilish va uni eng ijobiy tomonlarini mamlakatga joriy etish, tatbiq etish orqali amalga oshiriladi. Misol uchun ko'radigan bo'lsak, ko'plab rivojlangan mamlakatlarda ro'y berishi lozim bo'lgan o'zgarishlar muqarrarligini tushungan holatda raqamli iqtisodiyotni turli xil jihatlarni o'rganish maqsadiga muvofiq bu yo'nalishlarda birinchilardan bo'lib o'zlarini ijobiy bir natijalarni ko'rsatgan Amerika Qo'shma Shtatlari, Yaponiya, Janubiy Koreya, Xitoy mamlakatlari misol keltirsa bo'ladi. Bundan tashqari Avstraliya, Yevropa Ittifoqi mamlakatlari,
Buyuk Britaniya, Belorussiya va boshqa mamlakatlar ham ma'lum bir ma'noda strategik bir ahamiyatga ega bo'lgan mamlakatlar sifatida qaraladi. Va bu yerda raqamli iqtisodiyotni ifodalangan konsepsiyasi, uning strategik ko'rinishlari, raqamli iqtisodiyotning barcha jihatlarini aniq va ravshan aks ettiradigan aniqlashuv, raqamli iqtisodiyotni mavjud iqtisodiyotga ta'sirini tavsiflash, mehnat unumdorligini oshirishdan tashqari masalalarni o'z ichiga olgan holatlarni o'rganish va ularni mamlakat misolida miqyosda tatbiq etish maqsadga muvofiq. Ushbu slaydda ham dunyo tajribasi raqamlarda aks ettirilgan 20 va 24-yillar kesimida berilgan ushbu ma'lumot raqamli iqtisodiyotning rivojlanish geografiyasini demak ko'rsatyapti. Bu yerda ham ko'rishimiz mumkin, yuqoridagi o'sha mintaqalar kesimidagi tahlil aynan Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa va Osiyo mamlakatlarida soniyasiga demak uzatiladigan ma'lumotlar almashinuvi, ya'ni bir sekundda almashinadigan terabit axborot juda katta hajmga ekanligi, hatto 1600 terabit sekunddan ham oshayotganligini demak ko'rishimiz mumkin. Demak 20 va 24-yillarda taqqoslaydigan bo'lsak, aynan Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevropa mintaqalaridagi ushbu ma'lumot almashinuvi demak boshqa demak hududlarga qaraganda juda katta qiymatni ko'rsatyapti. Bundan tashqari raqamlashtirish jarayonida ba'zi yetakchi mamlakatlar tajribasini agar o'rganadigan bo'lsak, ba'zi mamlakatlarda qarama-qarshi yondashuvlar ham kuzatiladi. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlari bozor yo'nalishini tanlagan bo'lsa, Xitoy demak rejali iqtisodiyotni demak tanlaganligini ko'rishimiz mumkin. Qolgan mamlakatlar ma'lum bir oraliq variantlarni ham tanlab, aynan mana shu oraliq variantlarga ham rioya qilishadi. Demak, bu yerda aytishimiz mumkin, Xitoy yoki bo'lmasa Amerika Qo'shma Shtatlari dasturi nuqtai nazaridan bugungi kunda biz ham ma'lum bir ma'noda oraliq variantlarni tanlaganligimizni aytishimiz mumkin. Dunyodagi eng kuchli ikkita iqtisodiy bir gegemon bir hudud, mamlakat sifatida qaraladigan Amerika Qo'shma Shtatlari va Xitoy uchun ham globallashuv bugungi kunda juda foydali, sababi ularda ham iqtisodiy jihatdan kuchliroq bo'lgan o'yinchi doimo demak ustunligini namoyish etish imkoniyati demak ega. Turli mamlakatlarda tahliliy jarayonda yana ko'rishimiz mumkin, raqamli iqtisodiyotga ega bo'lgan yoki biznes jarayonlarida eng yetakchi davlatlar qatorida Singapur, Amerika Qo'shma Shtatlarini ham alohida yana ta'kidlash maqsadga muvofiq bu mamlakatlarda raqam texnologiyalarini joriy etish bo'yicha hukumatni faol pozitsiyasi alohida demak e'tiborga loyiq. Bundan tashqari hukumatni raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish strategiyasida, qolaversa ularga erishish maqsadlari va vositalarini aniq ifoda etadigan Buyuk Britaniya yoki jahonni boshqa bir iqtisodiyotda hukmronlik qilish uchun raqamli iqtisodiyotga intilayotgan Xitoy tajribasini ham e'tibor berishimiz maqsadga muvofiq. Va Yaponiya tajribasida ko'ramizki, ijtimoiy sanoat 4.0 konsepsiyasidan tashqari ijtimoiy 5.0 ya'ni sotsiy 5.0 konsepsiyasi ham bugungi kunda amaliyotga joriy qilinganligini. Raqamlashtirish samaradorligiga to'xtaladigan bo'lsak, buni iqtisodiy samaralarga alohida to'xtalib o'tish maqsadiga muvofiq, ya'ni iqtisodiy o'sishga sezilarli hissa qo'shishi, tegishli tarmoqlarda ish o'rinlarini demak 3-5 barobarga oshirish imkoniyatini berish yoki mehnat unumdorligini oshirishi, kichik va o'rta biznesni o'sishi, sur'atlarini tezlashtirishi imkoniyatlarini beradi. Ushbu tizimni ijtimoiy samarasiga ham to'xtaladigan bo'lsak, inkluzivlikni oshiradi, qolaversa kambag'allikni kamaytirish imkoniyatlarini taqdim etadi. Tibbiy xizmatlardan foydalanish, umumiy ta'lim xarajatlarini kamaytirish, atrof muhitga salbiy ta'sirlarni oldini olish, jinoyatchilikni qisqartirish, korrupsiyani oldini olish yoki moliyaviy xizmatlardan foydalanish imkoniyatlarini ham oshirishni alohida ta'kidlab o'tish maqsadga muvofiq. Va ma'ruzamiz aynan mana shu raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi, ya'ni 2020-yilda qabul qilingan muhim hujjatni bir tahlili bilan yakunlashimiz maqsadga muvofiq. Ya'ni ko'radigan bo'lsak, 2020-yil hamda 2030-yillarda mamlakatimizda amalga oshiriladigan aynan raqamli infratuzilmani rivojlantirish yo'nalishida, elektron hukumatni rivojlantirish yo'nalishida, raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish, raqamli texnologiyalar milliy bozorini rivojlantirish, qolaversa axborot texnologiyalar sohasida ta'lim berish va malaka oshirish yo'nalishlarida aynan mana shu 5 ta muhim yo'nalishda amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar qadam-ba qadam
rejali tarzda demak belgilab berilganini ko'rishimiz mumkin. Birgina raqamli iqtisodiyot rivojlantirish yo'nalishiga qaraydigan bo'lsak, korxona resurslarini boshqarish tizimini, ya'ni ERP tizimlarini joriy qilgan xo'jalik yurituvchi subyektlarni bugungi kunda 20-yil holatda ulushi 20% tashkil etgan bo'lsa, 30-yilga borib buni 100% ga yetkazish demak vazifa qilib belgilangan. E'tiborlaringiz uchun rahmat.